أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَرَحْمَةً وَذِكْرَى لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، إمام أبو حنيفة رحمه الله ومطرد إلى الإتقاد صلى الله عليه وسلم درس نظام الترامز ببنجي درس مز الفصل السادس ألتنش فصل موضوع التأويل تأويل موزوسة. İmam Ebu Hanife rahimehullah bilan Maturidiler arasidagi ta'vil mavzusidagi farqlarga to'xtab o'tamiz. Odatdagidek Maturidilardan naql keltiradigan bo'lsak, Taftazani aytadilarki, bir qancha sifatga taalluqli oyatlarni zikr qilib, nima deb javob beramiz bu sifatlarning zohirini olmaslik uchun nima deb javob beriladi deyilsa, الجواب أنها ظنيات سبعية في معارضة قطعيات عقلية. بونجا جواب بو دليل لارنا همسة سمعي جمان إفادة قلاديان دليل لار سمعي يعني نقلي دليل لار في معارضة قطعيات عقلية. لكن لما نقارس ترقال دبو قطعي عقلي دليل لارنا قارس ترقال دبو جمان لي نقلي دليل لار فيقطع بأنها ليست على ظاهرها عندما قلنا ده. Demek bu deliller zahiri irade kılınmagan deb etiqat kılınadı. Yani bu oldu. Bunu zahiri etiqat kılınmagan deyiladi. O bunda nima kılınadı? Zahiri irade kılınmagan bu sene nima kılınadı? İkide yolunu, ikide yeçimini bayan kıl yaptı. O yufavvadu ilmu bima'aniha ilallah. Ya Allah Ta'ala'nı özüge tapşırladı. Manasını Allah biladı deb koyuladı. Ma'atikadi hakikatiha. Lekin haqiqatni e'tiqod qilamiz u nima iroda qilinganini Allohga topshiramiz. Jariyan ala tariqil aslam bu salomatli roh yo'l deydi. Salomatli roh yo'lni tutamiz desak, ma'nosini Allohga topshiramiz. Aw ta'awwalu ta'wilatin munasiba yoki munosib muvofiqa lima alayhi al-adillatu al-aqliyya aqli dalillarga muvofiq ravishda ta'wil qilamiz deydi. Ala ma zukira fi kutubi at-tafsiri wa shuruh al-ahadith sulukan lit-tariqil ahkam. Tafsir kitoblarida hadislarni sharhi yozilgan kitoblarda zikr qilinganidek shu dalil aqliy dalillarga muvofiq ravishda munosib ta'vil qilamiz. Bu sulukan lit-tariqil ahkam puxtaroq yo'lni tutish bo'ladi. Salomatliroq yo'lni tutamiz desiz, tafrid qiling, puxtaroq yo'lni tutamiz desiz, ta'vil qiling deyapti. Demak, yuqorida aytganimizdek boshdan bosh Maturidiylar Alloh taoloning sifatlari haqida kelgan, ya'ni o'zlari isbot qilgan sifatlardan tashqari sifatlar haqida kelgan oyatlarni zohirini nima deb tushunishdi? Tashbih deb tushunishdi. Mahluqotlarga o'xshatish deb tushunishdi. Buni zohiri kufr deb tushunishdi. Endi bundan qutulish yo'li ikkita yo'l, yo tafrit yo'li yo nima ta'vil yo'li deyishdi. Xo'p, haqiqatda mana bu ikkala yo'l ham xohlasa u, xohlasa bu yo'lni nima qilish mumkin deyishadi. Ixtiyorini o'zlariga topshirishadi. Mana bu yerda hozir Taftazani xolisa tafvid yo'lini tutsin, xolisa ta'vil yo'lini tutsin deyapti. Boshqa Maturidiy olimlardan ham naql keltiradigan bo'lsak, ayni shu ikkita yo'lni birini tutish mumkin deyishadi. Tamhid kitobida keladi. Nasafiy rahimahulloh Tamhid kitobida aytadilarki, sifat haqidagi oyatlarni zikr qilib ortidan aytadi. Fa imma an nu'mina bi tanziliha va la nashtagil bi ta'viliha. Bo'ldi, iymon keltirib ta'vil qilib o'tirmaymiz, bu bitta yo'l. وإما أن تصرف كين سوزن دوامدا وإما أن تصرف إلى وجه من التأويل يوافق التوحيد يوكي توحيد كم موافق تعويل قلامز ديابت دمك يو تفيد قلامز يو تعويل قلامز ديابت. أبو المعين النسفي تبصيرة الأدلة كتاب دا يانا إتادكي اختلف مشايخنا رحمهم الله بزن مشايخ لارمز اختلف قيان منهم من قال في هذه الآيات من أبو آيات لر حق دا أنها متشابهة بمتشابه آيات لر نعتقد فيها ألا وجه لإجرائها على ظواهرها يعني ظاهرنا أميمز دب إتقاط قلامس ولا نشتغل بتأويلها تعويلها مقميمس ونعتقد أن ما أراد الله تعالى بها حق. الله تعالى إرادة خيان معنا حق ديمزو لكن تعويل قلش بلانش غلا ميمز ديش هذا بو شتفيت يولو. ومنهم من اشتغل ببيان احتمال الآيات معاني مختلفة سوى ظاهرها
Ba'zilar bo'lsa, yo'q, buni zohiridan boshqa har xil ma'nolari bor. Va yaqulun na'lamu anna al-murad ba'd ma yahtamilu biha al-alfaz min al-ma'ani allati la takunu munafiya lit-tauhid wal-qidam. Tauhidga zid bo'lmagan boshqa ma'nolar ehtimol qilingan deb, ya'ni xullas ta'bir qilamiz deyapti. Mana bu e'tibor bersangiz, Maturidiylarni nazdidagi xohlasa u yo'l, xohlasa bu yo'lni nima tutishi ixtiyori bor deyishadi. Ibn Qutlub bu rahimahulloh o'sha Musayara kitobining 33-chi betida aytadiki: "Fallaiqu bil awami suluku tariqi at-taslim" dedi. Omma odamlar tafvid qila qolsin deyapti. O'sha salomatliroq yo'lni tanlasin deyapti. "Wallaiqu bi ahli an-nazari", ammo nazar ahli, ya'ni ahli kalomlar deyapti va hokazo. Bularga loyiqroq bo'lgan yo'l tariqu at-ta'vil, ta'vil yo'lini ushlashlik, lidaf'i tamassukatil mubtadi'a, shu mubtadi'alarni ushlab olgan o'sha hujjatlarini daf qilish uchun, nima qilish uchun bag'i ta'vil yo'lini tutgani loyiqroq deb turib, ba'zilar, demak, ba'zi Maturidiylar ommaga nisbatan tafvid yo'li yaxshiroq, ahli nazar ilmlilar uchun, nazar ahli uchun, ahli kalomlar uchun ta'vil yo'lini tutgan afzalroq deyishadi va hokazo. Xo'p, demak, boshdan bosh bu tashbih degan tushunchani tushunib olib turib, keyin undan qutulish maqsadida yo tafvid yo ta'vil yo'li tanlangan dedik, o'tgan darsimizda ham ishora qildik. Maturidiy rahimahullohning o'zlariga, kitoblariga murojaat qilsak ham, ta'vil yo'lini tutganlar Ta'vilat ahli sunna kitobining 3-chi mujallad 551-chi betida bal yadahu mabsutatan oyatini tafsirida ay ni'amuhu mabsuta deb tafsir qiladi. Ya'ni Allohning qo'l ikki qo'li ochiq degan oyatni ne'matlari keng, mo'l ko'l deb tafsir qiladi, ne'mat deb tafsir qiladi. Ni'amuhu mabsutatun yuwassi'u ala man yasha va yuqattiru ala man yasha. Allohning ne'matlari juda ham ko'p, keng, mo'l ko'l, xohlaganiga ko'paytirib beradi, xohlaganiga toraytirib beradi deb tafsir qiladi. Ne'mat deb tafsir qilyapti Allohning qo'lini. Yana boshqa bir o'rinda Imom Maturidiy Ta'vilat ahli sunna kitobining 8-chi mujallad 705-chi betida aytadiki: "Fa'ala zalika ma zukira min qabdatihi va yadihi va yaminihi innamo huwa al-wasfu lahu bil-quwwa was-sultan wal-qudrati ala zalik." Demak, qayerda Allohning qabzasi, qo'li, o'ng qo'li degan lafzlar kelsa, deyapti Qur'onda, unda maqsad nima ekan? Alloh taoloni quvvat bilan sifatlash, sulton, saltanat bilan quvvatlash, qudrat bilan sifatlash nazarda tutilgan deb ta'bir qilyapti. Mana bu Maturidiylarning nazdidagi e'tiqod. Endi Imom Abu Hanifa rahimahullohning e'tiqodiga kelsak, haqiqatda ta'vil yo'nalishida bo'lganmilar yo'qmi? Xo'p, bu haqda Alusi rahimahulloh Ruhul Ma'ani kitobida 8-chi mujallad 8-chi mujallad 472-chi betda aytadilarki: "Va anta ta'lam anna tariqata katirin min al-ulama'i al-a'lam va asatin al-islam al-imsak an at-ta'vil mutlaqan ma'a nafyi at-tashbih va at-tajsim." Sizga ma'lumki, deyapti, juda ham katta ulamolarning tutgan yo'li ta'vil qilmaslik, deyapti. Umuman ta'vil qilmaslik. Shu vaqtning o'zida tashbihni ham inkor qilishadi. Tashbih, tajsim e'tiqodini inkor qila turib ta'vil qilishmagan katta-katta ulamolar. Kimlar ular? Sanaydi. Minhum Abu Hanifa va Imam Malik va Imam Ahmad va Imam Shafi. To'rtta imomni sanayaptilar. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi va yana shogirdlardan Imam Abu Hanifani Muhammad ibn al-Hasan deyilyapti. Keyin yana olimlardan Sa'd ibn Mu'az, al-Marwazi va Abdulloh ibn al-Mubarak va Abu Mu'az Khalid ibn Sulayman, sahib Sufyan ath-Thawri va Ishaq ibn Rahawi va Muhammad ibn Ismoil al-Bukhari va Tirmizi va Abu Davud as-Sijistani. Demak, Imam Bukhari dek, Imam Abu Davud, Imam Tirmizi, to'rtta imom mazhab boshliqlari birortasi ta'vil qilmagan, deyapti. Keyin bizga kerak yeri, endi bir aytish mumkinki, bu yerda hozir Alusi rahimahulloh shunchaki Abu Hanifaga nisbat beryapti, xolos, ta'vil qilmagan deb nisbat beryapti deyishingiz mumkin, lekin naql qilib, va naqal al-qodi Abu al-Ala Sa'id ibn Muhammad fi kitab al-i'tiqod an Abi Yusuf. Qodi Abu al-Ala Sa'id ibn Muhammad o'zining e'tiqod kitobida Imom Abu Yusufdan naql qiladi. Imom Abu Yusuf Imom Abu Hanifadan naql qilib aytgan ekanlarki, Imom Abu Hanifa aytgan ekanlarki, annahu qol: لا ينبغي لأحد أن ينطق في الله تعالى بشيء من ذاته ولكن يصفه بما وصف سبحانه به نفسه. برار بر كمساني حق يوك الله نزات حق دا جابرشك الله نزات حق دا جابرشك برار بر كمساني حق يوك لكن
Allah özünü nima deb sifatlagan bo'lsa, o'sha sifat bilan sifatlasin. Lekin Alloh sifatlagan sifatdan boshqa narsa bilan Allohning zoti haqida gapirishga birontani haqqi yo'q. Va la yaqulu fihi bi ra'yihi e'tibor bering. O'z fikri bilan biror narsa demasin Allohning sifati haqida. Tabarakallohu ta'ala robbul alamin demak o'z fikri bilan biror bir narsa aytmasin deyish bilan hozir ta'vil qilmasin degan ma'no kelib chiqyapti. Hozir 3ta masalaga urg'u beryapti Imom Abu Hanifa. Birinchisi Allohning zoti haqida hech kimni biror bir narsa deyishga haqqi yo'q. Asl hukm shu. Ikkinchi jumla, lekin Alloh taolo o'zini biror bir sifat bilan sifatlagan bo'lsa, o'sha bilan sifatlaydi deyapti. Demak, Alloh o'zini xuddi eshitish, ko'rish, qodir bo'lish, iroda qilish bilan sifatlagandik, yaxshi ko'rish, rozi bo'lish, g'azab qilish va hokazo mana bu sifatlar bilan ham sifatladi. Qo'l sifati bilan ham sifatladi, ikki qo'lim dedi, yuzim dedi ba'zi oyatlarda va hokazo. Demak, modomki o'zini sifatladimi, Imom Abu Hanifaning matni yasifuhu bima wasafa bihi subhanahu, o'zini nima bilan sifatlagan bo'lsa, o'sha sifat bilan sifatlaydi. 3-chi jumlada nima dedi? La yaqulu fihi bi ra'yihi shay'an. Shu Alloh o'zi sifatlagan sifatlar haqida o'zini fikri bilan biror narsa qo'shmasin, aytmasin deyapti. Demak, qo'liga kelib Allohning qo'li haqidagi oyatga kelib, bundan maqsad ne'mati desangiz, qudrati desangiz, Allohni ko'zi haqida kelgan oyatdan maqsad ko'rishi deb ta'bir qilsangiz, siz fikringiz bilan nimadir aytyapsiz. Hozir Imom Abu Hanifani rahimahullohni aytgan gaplarga zid bo'lib qolyapti. Mana bu gap ta'bir qilmaslikka dalolat qiladi. La yaqulu fihi bi ra'yi shay'an. Buni hozir hujjat qilib kim keltiryapti? Hujjat qilib Alusi rahimahulloh Ruhul Ma'ani kitobida shu Imom Abu Hanifa deb yoki undan katta olimlar ta'bil qilmaganlar deb mana Imom Abu Hanifadan misol deb mana shu so'zni ta'bil qilmaganliklarga yoki ta'bil qilish joiz emas Imom Abu Hanifaning nazdi ekanligi shuni aqlni da keltiradilar. Abu Hanifa rahimahullohning o'ziga nisbat berilgan Fiqhul Akbar kitobiga murojaat qilsak, aytadilarki va la yuqalu inna yadahu qudratuhu aw ni'matuhu. Allohning qo'li uning qudrati yoki ne'mati deb aytilmaydi deyapti. Li'anna fihi ibtol as-sifa, chunki bunda, ya'ni bunday deb ta'bil qilishda sifatni yo'qqa chiqarish bor. Va huwa qawlu ahli al-qadr va al-i'tizal, bu qadariyalarni, mu'tazilalarni so'zi bu deyapti. Bu qadariyalarni, mu'tazilalarni so'zi deyilyapti. Boshqa bir so'zida shu fiqhul akbar da aytiladiki, va huwa yaghdabu va yarda, Alloh taolo g'azab qiladi, rozi bo'ladi. ولا يقال غضبه عقوبته ورضاه ثوابه. Allohning g'azabidan maqsad iqobi, jazo berishi yoki rozi bo'lishidan maqsad savob berishi deb aytilmaydi, ya'ni unday deb ta'bir qilinmaydi. Haqiqatda ko'p ash'arilar bo'lsin, maturidiylarda bo'lsin, mana shu ta'birni topasiz. Rozi bo'ldi deganni bo'ldi, rozi bo'ldi demaydi. Maqsad savob bermoqchi, savob berishni iroda qildi deb ta'bir qiladi. Yoki g'azab qiladi Alloh desa, yo'q, Alloh g'azab qilmaydi-yu, g'azab qilish bu mahluqdagi sifat deydi. Lekin Alloh taolo jazo bermoqchi bo'ldi deydi. Abu Hanifa rahimahullohga nisbat berilgan mana bu kitobda yo'q, unda deb aytilmaydi deyapti. Bo'ldi, g'azab qiladi desa g'azab qiladi, rozi bo'ladi desa rozi bo'ladi deymiz. Allohning g'azabidan maqsad jazosi yoki roziligidan maqsad savobi deb ta'bir qilmaymiz deyapti. Endi solishtirib ko'ring, Abu Hanifa rahimahulloh ochiq ta'bil qilmaymiz, ta'bil qilishlik ayni qo'l masalasini urg'u berildi. Qo'l masalasini ne'mat yoki qudrat deb ta'bil qilish bu mu'tazilalarni tutgan yo'li. Mu'tazilalarni tutgan yo'li deb ochiq aytilyapti. Ayni shu qo'l haqidagi oyatda Imom Maturidiy nima deyapti? Imom Maturidiy bal yadahu mabsutatan oyatini ni'amuhu mabsuta, ne'matlari keng deb turib Allohning qo'li haqidagi oyatni ne'mat deb tafsir qilyapti. Abu Hanifa rahimahulloh nazdida bu mu'tazilalarning so'zi deyilyapti. Qanday qilib Imom Maturidiy bir qoshiq ham Imom Abu Hanifani nimasidan chiqmagan, hamma gaplari, e'tiqoddagi gaplari Abu Hanifaning kitoblariga asoslangan deyishadi. Mana bu ochiq ko'rinib turibdi hozir. Abu Hanifa rahimahullohga nisbat berilgan kitobda ham keyin bu yerda hozir Imom Maturidiyni aytgan so'zlarni solishtiradigan bo'lsak, umuman bir-biriga nima to'g'ri kelmayapti deyiladi. Endi Abu Hanifa rahimahullohni o'zini e'tiqodlarini bildik. O'zlarining e'tiqodlarini bildik. Ta'vilga qarshi bo'lganlar. Farzandlari, shogirdlarini tutgan yo'liga qarasak ham ayni shu bo'lgan. Imom Abu Hanifaning o'g'illari Hammod, Hammod ibn Abi Hanifa. Bu kishi ham ta'vilga qarshi bo'lganlar. Sobuni rahmahulloh Sharhu Aqidati As-Salaf kitobida aytadilarki, isnodi bilan rivoyat qilib, Sami'tu Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, Muhammad ibn al-Hasan, Imom
Abu Hanifa'nın şagirdlerinden aytgan ekenler ki Qala Hammad ibn Abi Hanifa İmam Abu Hanifa'nın oğulları Hammad aytti dediler. Kullâ lihâulâ biz ularga aittik dedi. Yani tartışıp durgan o'sha ikinci tarafga cehmiyeler yoki o'sha xilof bo'lgan toifaga aytdikki, "Ara'aytum qawlallohi azza va jalla va ja'a robbuka wal malaku saffan saffa." Robbingiz keldi va farishtalar ham saf-saf bo'lib keldi degan oyatni haqida nima deysizlar? "Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullohu fi dhulalin minal ghamami wal malaikati" oyat haqida nima deysizlar? "وهل يجيء الملك صفا صفا" farishtalar saf-saf bo'lib keladimi deb so'raydi. Mana shu oyatni o'qib, "Robbingiz keldi va farishtalar saf-saf tortib keladi" degan yoki "keldi" degan oyatni o'qib turib, farishtalar haqiqatda saf tortib keladimi desa, "Qalu ammal malaikatu fayajiuna saffan saffa" ha, farishtalar saf-saf tortib keladi deyishadi. "Wa amma ar-robbu ta'ala fa inna la nadri ma ana bidhak" ammo Alloh taoloning kelishi bundan nima nazarda tutilgan bilmaymiz. "Va la nadri kayfiyata ji'atihi" Alloh taoloning qanday kelish kayfiyatini ham bilmaymiz. Hozir oyatda Alloh keladi deyildi va farishtalar saf tortib keladi deyildi. Xo'p, farishta bunga shu oyatga nima deysizlar desa, farishtalarni saf tortib kelishiga biz nima qilamiz deyishdi? Ha, farishtalar saf tortib keladi deb e'tiqod qilamiz deyishdi. Ammo Alloh taoloning kelish haqida biz bilmadik, nima nazarda tutilyapti bilmaymiz va qanday kelishligini ham bilmaymiz deyishdi. Faqulna lahum. Shunda Imom Abu Hanifaning o'g'illari aytayaptiki, biz ularga aytamizki, "Inna lam nukallifkum an ta'lamu kayfa ji'atuh." Allohni qanday kelishligini bilishlik sizlarning vazifangizlar emas. Biz aslo qanday kelishliginiga iymon keltiringlar deb biroq sizlardan talab qilyapgan yo'q uni. Chunki qandayligi kayfiyati noma'lum. Qanday bo'lib kelishi, bu kayfiyat, kelishligini kayfiyati bizga xabar berilmadi. Shuning uchun biz buni sizlarga e'tiqod qil qanday kelishligini deb yuklamayapmiz. Walakinna nukallifukum an tu'minu bimaji'ihi. Lekin sizlarning vazifangiz Allohning kelishiga iymon keltirishingiz. Alloh keladi deb iymon keltirishingiz. Ara'aytum man ankara annal malaka la yaji'u saffan saffa ma huwa 'indakum? E'tibor bering. Aytayaptiki, farishtalar saf tortib kelishligini inkor qiladigan kishi sizlar nazdinglarda kim bo'ladi? Desa, qalu kafirun mukazzib, kofir bo'ladi. Allohning so'zini yolg'onga chiqargan bo'ladi deyishdi. Qulna, keyin Imom Abu Hanifaning o'g'illari Hammod aytibdilarki, shunda biz aytamizki, fa kadzalika man ankara anna Alloh subhanahu la yaji, fa huwa kafirun mukazzib, Allohning kelishligini inkor qiladigan odam ham kofir bo'ladi va Allohning kalomini yolg'onga chiqargan bo'ladi deb aytamiz deyapti. Demak, farishtalarning kelishini, saf tortib kelishini inkor qilgan odam Qur'onni inkor qilganligi uchun kofir bo'lyapti ekan. Xo'p, Allohning kelishligini inkor qilgan odam ham kofir bo'ladi deyapti. Ikkalasi bir xil. Nega farishtalarning kelishiga ishonyapti-yu, Allohning kelishiga ishonmayapti? Oyat bitta tarzda ham Robbing keladi, ham farishtalar keladi deb aytilyapti. Demak, biriga iymon keltirib, bir qismiga iymon keltirib, bir qismiga iymon keltirmaslik, xuddi mana buni o'zingizlar kufr deyapsizlar-ku. Farishtalarning kelishligiga iymon keltirmagan odam kofir bo'ladi degandek, unda Allohning kelishligiga ham iymon keltirmagan odam kofir bo'ladi deymiz deyapti. Demak, bu yerda nima qilmadi? Ta'bil qilmadi. Ammo Maturidiylar e'tiqodi odatda Alloh keladimi desangiz, isbot qilmaydi. Yo'q, mana shunga o'xshash oyatlarda ta'bil qilib, yo Allohning amri keladi deydi, yoki har xil ta'billarni qilishadi, boshqacha ta'billarni berishadi, yoki eng kamida Alloh biladi deb o'tib ketadi. Xuddi mana bu yerda mana bu qavm nima deyishdi? Biz bilmaymiz Alloh nima nazarda tutgan deb yo tahfid qiladi. Va hokazo. Lekin to'g'ri yo'l nima? Qarang, kayfiyatini ham bilmaymiz degan paytda Imom Abu Hanifaning o'g'illari Hammod aytdiki, aslo kayfiyatini bilish sizlarning vazifangizlar emas dedi. Kayfiyat bizga xabar berilmadi. Allohning qanday kelishi bizdan ham g'oyib, hammadan g'oyib Alloh xabar bermadi. Bo'ldi, kayfiyatiga kirishmaymiz, bunda muammo yo'q. Lekin kelarkan ekanligiga, kelishligiga nima qilishimiz kerak? Iymon keltirishimiz kerak buni, ya'ni ta'bil qilmaslik kerak ekanligiga ishora qilyapti Imom Abu Hanifaning o'g'illari ham. Endi shogirdlaridan Vaqi ibn al-Jarrohni so'ziga qaytadigan bo'lsak, Imom Zahabiy Siyar A'lam an-Nubalada rivoyat qiladi, Ahmad ibn Ibrohim ad-Dawraqi Imom Vaqi'ni shunday deganini eshitdim dedilar. Musallimu hadihi al-ahadith kama ja'at. Mana bu hadislarni qanday kelgan bo'lsa shunday taslim bo'lamiz bu hadislarga. Va la naqulu kayfa kaza, bu qanday ekan, va la lima kaza, nima uchun ekan degan savollarni bermaymiz. Ya'ni misl hadisi yahmilu as-samawati ala isbi', bu hadislarga taslim bo'lamiz deganda qanday hadislar nazarda tutyapti? Masalan,
Alloh taoloni osmonlarni barmog'iga qo'yadi degan hadisga o'xshash hadislarni nazarda tutyapti. Ya'ni Allohning sifatlari haqida kelgan hadislarni nusallimu nima hadihi al-ahadith bu hadislarga taslim bo'lamiz deyapti. Xo'p, ta'vil qilgan odam taslim bo'layaptimi? Yo'q. Yo'q, qo'ldan maqsad ne'mat, qo'ldan maqsad qudrat degan odam taslim bo'lmayapti. Lekin Imom Abu Hanifani shogirdi vaki taslim bo'lamiz biz deyapti. Taslim bo'lamiz deyilyapti. Keyin qanday taslim bo'lamiz? Kama ja'at. Qanday kelgan bo'lsa shunday taslim bo'lamiz deyapti. Qanday kelganligi bu degani ma'nosini biz bilmaymiz, Alloh biladi degani emas. O'tgan darsda aytib o'tganimizdek, Qur'on yoki hadislar bir ma'noga dalolat qilib kelgan, qanday kelgan bo'lsa, shunday taslim bo'lamiz degani shu ma'nolari bilan birga iymon keltiramiz degani. Xo'p, endi Imom Tahoviy rahimahullohni e'tiqodi ta'vil qilish bo'lganmi yoki ta'vildan chetlanish bo'lganmi? Bunga qaytaylik, chunki Imom Tahoviy o'zini aqidasini boshida bu Imom Abu Hanifaning shogirdlari Abu Yusuf, Imom Abu Yusuf, Imom Muhammad al-Hasanning e'tiqodlari deb qo'ygan. Imom Tahoviy aytadilar-ki, va ru'yatu haqqun li ahli al-jannati bighayri ihatatin wala kayfiyatin kama nataqa bihi kitab rabbuna wujuhu yawma'idhin nadiratun ila rabbiha nadira wa tafsiruhu ala ma arada Allah ta'ala wa 'alimahu wa kullu ma ja'a fi dhalika min al-hadith as-sahih 'an ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam fa huwa kama qala wa ma'nahu 'ala ma arad wa la nadkhulu fi dhalika muta'awwilina bi ara'ina wa la mutawahhimina bi ahwa'ina fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi 'azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa radda 'ilma mashtabaha 'alayhi ila 'alimihi. Shirda Imom Tahoviy rahimahulloh Alloh taoloni jannat ahli ko'rishligi haq ekanligini bayon qilib, qiyomatda jannat ahli Allohni ko'radi degan oyatlarni, dalillarni zikr qilib, keyin so'zini davomida aytadiki, la nadkhulu fi zalika mutaawwilina bi ara'ina. Nima degani? Bu borada o'zimizcha ta'vil qilishga kirishmaymiz va havoyi nafsimizga binoan asossiz gumonlar qilmaymiz dedi. Bu borada o'zimizcha ta'vil qilishga kirishmaymiz deyish bilan ta'vil qilish yo'nalishda bo'lmagan Imom Tahoviy rahimahulloh deymiz. Tahoviydan kelgan boshqa bir jumla bor. U jumlada aytadilarki, "Va la yasihul iymon bir ru'yati li ahli daris salam liman i'tabaraha minhum bi wahmin aw ta'awwalaha bi fahmin, iz kana ta'wilur ru'yati wa ta'wil kulli ma'nan yudaf ila ar-rububiyyati bi tarki at-ta'wil wa luzum at-taslim wa alayhi dinul muslimin, wa man lam yatabaqqa an-nafy wa at-tashbih zalla wa lam yusib at-tanzih." Ulardan kim vahmni e'tibor qilsa yoki fahm ila ta'vil qilsa, darus salom, ya'ni jannat ahlining ko'rishi haqidagi iymoni sahih bo'lmaydi. Chunki ko'rishni hamda rububiyatga izofa qilinadigan har bir ma'noni ta'vil qilish, bu borada ta'vilni tark qilish. Qarang, ko'rishni ham yoki Alloh taolaga izofa qilinadigan har qanday ma'noni ta'vil qilish deganimiz o'zi ta'vilni tark qilishimiz. Aslo bu bobda ta'vil tark qilinish kerak deyapti. Nafaqat Allohni ko'rish masalasida, balki Allohga izofa qilinadigan har qanday sifatlarda ta'vil tark qilinish kerak deyapti. Demak, mana Imom Tahoviy rahimahullohning e'tiqodlari ham ta'vil qilmaslik bo'lgan. Endi dalilga murojaat qiladigan bo'lsak, dalillarni zohiri ham ta'vil qilmaslik kerakligini quvvatlaydi. Qur'on sunnat dalillari, chunki Alloh taolo bir qancha oyatlarda inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Ya'ni shu ma'nodagi oyatlar bor. Biz Qur'onni arab tilida nozil qildik, shoyat aql yuritsangizlar deb. Demak, Qur'on arab tilida nozil bo'lgan. Arab tilida modomiki shu zohir ma'noni nima qilish kerak bo'ladi? Aslida zohir ma'noni qabul qilish kerak bo'ladi. Uni masalan kuchsiz bo'lgan boshqa ma'nolarga burish uchun bir nima kerak? Dalil kerak. Dalilsiz ta'vil qilib bo'lmaydi. Chunki arab tilidagi qoida o'zi zohirini olish. Mabodo o'sha so'zni ikki xil ma'nosi bor desak, bir so'zni ikki xil ma'nosi bor desak, biri eshitgan paytingizda xayolingizga birinchi keladigan ma'no, ikkinchisi kuchsizroq ma'no, o'sha paytda arab tili qoidasiga ko'ra zohir ma'noni qabul qilish. Kuchsizroq ma'noni berish uchun boshqa bir dalil bo'lsa, shunda kuchsizroq ma'noga o'tiladi. Ta'vil degani shu o'zi, zohir ma'noni tashab turib kuchsizroq ma'noga o'tish. Endi mana shu dalil bilan bo'lsa muammo yo'q edi, lekin aqlimizga to'g'ri kelmayapti, o'xshashlik kelib chiqib qolyapti, aqliy dalillarga to'g'ri kelmayapti degan bahonalar bilan ta'vil qilish ba'zi asossiz ta'vil qilish bo'lib qolaveradi. Asossiz ta'vil qilish bo'lib qolaveradi. Alloh taolo esa biz arab tili ya'ni arab tilidan nozil qildik deyapti. Demak, arab tilini qoidalariga asosan nima qilishimiz kerak bo'ladi? Tushunishimiz kerak bo'ladi. Va yana aslo ta'vil qilishlikni Alloh taolo yahudlarning sifati deb qoralagan buni bir qancha o'rinda. Va minallazina hadu yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi.
Yahudlarning orasida shunday kimsalar borki, ular kalimalarni o'z o'rnidan o'zgartiradi dedi Alloh taolo. Demak, kalimalarni o'z o'rnidan o'zgartirib, qo'ldan maqsad ne'mat deyish yoki qudrat deyish, mana bu yahudlar tutgan yo'l bu. Yahudlar tutgan yo'l, Alloh taolo buni yahudlarni mana shu sifati zikr qilib qoralagan. Endi darsimizni oxirida mana bu ta'vil haqidagi mavzuni tugatishdan oldin yana bir e'tirofni zikr qilamiz. Mana bu kitob Aqidatut Tahaviyya sharhini talxisi Muhammad Anwar Badakhshoniyning kitoblari. Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf tarjimasi. Tahaviyyaga yozilgan qisqacha sharhni tarjima qilgan Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh. Mana shu yuqoridagi ta'vil masalasi haqida kelib Imom Tahaviy rahimahullohni hozir biz yuqorida o'qib o'tgan ta'vil qilmaslik kerak haqidagi ta'vilni aslida Alloh taolaga har qanday izofa qilingan sifatlarni ta'vili o'zi ta'vilni tark qilish dedi. Mana shu jumlani sharhlab turib, sharhida aytiladiki, ta'vilni ma'nosi nima, qancha turga bo'linadi, Qur'ondagi ma'nosi nima, ahli kalomlar nazdidagi yoki usuliylar nazdidagi keyingi ma'nolari nima, hammasini bayon qilib, ikki qismga bo'linishligi aytiladi. Ta'vil sahih bo'ladi, fosit bo'ladi dedi. Sahih ta'vil Qur'on va sunnat ta'limotlari dalolat qilgan ma'nolarga muvofiq bo'ladi. Demak, ta'vil qachon sahih deyiladi? Qur'on sunnat ta'limotlariga dalolat qilgan ma'no bo'lsa. Lekin aqlga zid kelyapti-ku deb aqlga muvofiqlashtirish uchun bo'layotgan ta'vil bu sahih ta'vil deyilmaydi. Ikkinchisi fosit ta'vil esa unga xilof bo'ladi deyapti. Undan boshqasi xilof. Demak, bir oyatni zohirini olmasdan boshqa ma'no berayotgan bo'lsangiz, daliling nima deganda boshqa bir oyat keltirsangiz, boshqa bir hadis keltirsangiz va siz ayni keltirgan oyat hadisni yoki shu tushunchani boshqa salaf sohiblari ham shunday tushungan bo'lsa, bosh ustiga biz bu ta'vilni qabul qilamiz, sahih ta'vil deyiladi. Lekin fosit ta'vil bu undan boshqasi fosit ta'vil bo'ladi. Aqlga to'g'ri kelmayapti-ku, shuning uchun endi buni ta'vil qilishimiz kerak desangiz, bu hech qanaqa dalilsiz baribir ta'vil qilish bo'lib qoladi. Xo'p, bizga kerak yeri shuki, 159-betda Imom Abu Hanifaning sifatlarni ta'vil qilishdagi mazhablari degan unvon bor. Imom Abu Hanifaning sifatlarni ta'vil qilishdagi mazhablari. Shunda aytadilarki, Imom Azam rahmatullohi alayhining sifatlaridagi mazhabi o'tgan sahobalar, tobiinlar va taba tobiinlarning jumhurining mazhabidir. Qisqasini aytganda, bu eng yaxshi asrning mazhabi bo'lib, sifatlarda ta'vil qilmaslik Qadariya va Mu'tazilalarga o'xshab, ta'vil nomi ila ularni inkor ham qilmaslikdan iborat deyapti. Nima deyapti? Odatda Qadariyalar, o'sha Mu'tazilalar, Mu'tazilalar ta'vil nomi bilan sifatni inkor qilmoqchi bo'ladi deyapti. Demak, o'sha Allohning qo'li haqida kelgan oyatlarni qudrati, ne'mati deyotganlar, haqiqatda o'sha ta'vil osti nomi bilan aslida sifatni yo'qqa chiqaryapti ular. Keyin so'zida davom etib aytadilarki, Imom Azam o'zlari Fiqhul Akbarda aytganlardek, u zotning qo'li, yuzi va nafsi bor. Alloh taolo Qur'onda zikr qilgan, yuz, qo'l va nafs u zotning sifatlaridir, kayfiyati yo'qdir. Mashta kayfiyati yo'q deb tarjima qilinib, to'g'ri, kayfiyati noma'lum bizga. Bila kayf degani o'sha kayfiyati yo'q desangiz, uni o'sha sifat yo'q degani. Chunki har qanday narsa bor ekan, uni kayfiyati bo'ladi. Lekin kayfiyat yo'qdan maqsad bitta biz bilmaymiz. Kayfiyatini biz bilmaymiz degani. Xuddi Imom Malik aytgandek, al-istiva ma'lum val kayfu majhul yoki g'ayru ma'qul. Istiva ma'lum, ma'nosi nimaligi, lekin kayfiyatini biz anglab yeta olmaymiz yoki bizning nazdimizda bu majhul. Lekin bor u kayfiyat. Yo'q deyilmaydi. Xullas mana shu yerda nima deyilyapti? U zotning qo'li kayfiyatsiz sifatdir. U zotning g'azabi va roziligi Allohning ikki sifati bo'lib kayfiyatsizdir. Fiqhul Akbardan Mulla Ali Qorini sharhi debdi. Xullas o'sha yerda kayfiyatsizdan maqsad kayfiyati noma'lum degan ma'noda. Keyin aytadiki, Alloma Ali Qori imomning gaplarini sharh qilib quyidagilarni yozadi. Chunki Fiqhul Akbarga Mulla Ali Qorini yozgan sharhlari bor. O'shandan tarjima qilib keltirilyapti. U zotning, ya'ni Alloh subhanahu taoloning qo'li, yuzi va nafsi bordir. Bu Imom Abu Hanifaning gapi, endi sharh Mulla Ali Qoriynik. Ya'ni u zotiga, o'z zotiga va sifatiga loyiq ravishda deb turib, Alloh taolo Qur'onda zikr qilgan yuz, u zotning yuzidan o'zga har bir narsa halok bo'luvchidir deb, keyin xullas yuzi, qo'li, nafsi borligiga dalillarni keltiradi. Keyin so'zining davomida aytadilarki, ey Hanafiylar jamoasi, ulug' imomimizning aqidasi mana shu. U kishining shogirdlari Imom Abu Yusuf rahmatullohi alayh, Imom Muhammad rahmatullohi alayh va Imom Zufar rahmatullohi alayhning ham va ulardan boshqa dinimiz fuqaholarining aqidasi shu.
İmam Tahavi öz akidesinin başında aitkenedik, uşbular, Ahl-i Sünnet ve Cemaat'in din fukahaları Ebu Hanife, Nu'man ibn Sabit, Kufi, Ebu Yusuf, Yaqub ibn İbrahim, Ansari, Ebu Abdullah, Muhammed ibn Hasan Şeybani, Rahmahullahlar, mezhabiga binaen akidesidir. Ve din asıllarda itikad kılıp, Rabbul Alemin'e diyanet kıladigen derselerdir. Dip, akidatü tahaviyyanı. Matnidan mana shu joyini iqtibos tugaydi. Alloh taolaga duo qilib bizni va sizni o'tgan salaf solihlarning yo'liga ularning sof aqidasiga hidoyat qilishini so'raymiz deb mana shu nima bilan tugatadi. E'tibor bersangiz, hozir ochiq go'yoki ey Hanafiylar jamoasi deb nido qilyaptiki, ularga go'yoki shu Hanafiylar haqiqatda Abu Hanifani yo'lidamiz deydi-yu, lekin xohlasangiz ta'fiz yo'lini tuting, xohlasangiz ta'vil yo'lini tuting deb ixtiyorni berishyapti. Imom Abu Hanifa Rahimahullohga nisbat berilgan kitobda esa bu qadariyalarning yo'li deb turibdi. Mu'tazilalarning yo'li bu ta'bir qilish deyapti. Bu sifatni yo'qqa chiqarish bo'ladi deyapti. Lekin Maturidiylardan bir qanchasi kelib, yo'q, bu ixtiyor o'zingizda. Xolasiz ta'vilni tuting deyapti, xolasiz tafsir yo'lini tutasiz deyapti. Demak, bu ochiq-oydin nimaga dalolat qiladi? Imom Abu Hanifa rahimahullohning yo'li ham, Imom Tahoviyning yo'li ham ta'bir qilish bo'lmagan. Demak, Maturidiylar biz e'tiqodimizda Abu Hanifaning e'tiqodi bilan bir xil deb aytish uchun buni nima kerak? Shunchaki bu da'vo bilan bo'lmaydi dedik. Hozir mana solishtirib qaraganda umuman farqli bo'lib chiqyapti. Ta'vil masalasida ayniqsa Imom Abu Hanifani yo'lda emas, Mu'tazilalar tutgan yo'lda ekanligi ayon bo'lyapti. Shu bilan darsimizga yakun qilsamiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk. E'tibor beringda, haq e'tiqod Alloh nomakon degan e'tiqod ekan. Bu birorta oyatda kelmagan, birorta hadisda kelmagan. Birorta sahoba tobiinlarning so'zida ochiq la makon degan so'z kelmagan. Alloh osmonda degan e'tiqod kufr bo'ladi. Ularning e'tiqodi bo'yicha botil e'tiqod bo'ladi-yu, Qur'on sunnati zohiri shunga dalolat qiladi. Sahobalar shuni aytib kelgan, tobiinlar ham shuni aytib kelgan. Hech bo'lmaganda tobiinlar Alloh osmonda degan e'tiqodda bo'lmasa, hech bo'lmasa aytib qo'ymaydimi oyatlarning zohirini Alloh osmonda deb tushunib qo'ymanglar. Yo'q, Alloh osmonda emas. Alloh makonat jihatidan soti baland demoqchi yoki qadri baland demoqchi degan gaplarni birortasi aytmagan-ku. Nega sizlar ochiq aytayotgan gaplar ularda kelmagan deymiz? Asosiy maturidiylikni tashkil qiladigan mana bu masalalarni qanchasi qancha olimdan isbot qilib bera olasiz? Shuni oldingilardan. Mana bu o'zingizga bir tarozi qo'yib olib turib tekshirib ko'ring. Aminmanki bitta qo'lni barmoq bilan sanaladigan javob topilmaydi mana bularga. Chunki yo'q, bu zanjir yo'q bo'lgandan keyin bu ochiq oydin keyin paydo bo'lgan bidat e'tiqod ekanligini ochiq dalili. Shu bilan darsimizga yakun qilamiz. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.